Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ismoil Humurbek va bugun men sizlarga ChatGPT yordamida xohlagan bir rasmlaringizni multiyashniy usulda, multik qahramonlar stilida qanday qilishni, qanday yaratishni ko'rsatib bermoqchiman. Hozirda AIlarni keskin o'sib rivojlanib borishi munosabati bilan rasmlarni multiyashniy stillarga aylantirish juda oson bo'lib bormoqda. Ushbu videoda men sizlarga rasmlaringizni ChatGPT orqali chegaralanmagan miqdorda multiyashniy stilga aylantirishni ko'rsatib beraman. Eng avvalo ChatGPTga o'tamiz. Agar sizda plus versiyasi bo'ladigan bo'lsa, plusga o'tasiz yoki bo'lmasa bepul bo'lsa ham ChatGPTni xohlagan bir versiyasini qo'yishingiz mumkin. Hozir men sizlarga aytadigandek promptlarni yozsangiz, sizda ham juda ajoyib sifatli rasmlar yaratsa bo'ladi. Demak, endi keling rasmni загрузка qilib boshlaymiz. Demak, do'stlar, ChatGPTni ochamiz va xohlagan bitta rasmni tashlab, bu yerga shunaqa prompt yozamiz. Menga ushbu rasmni kulgili 3D animatsion stilda yaratib ber deymiz. Hozir mana shunaqa usulda qilib ko'ramiz. Keyin boshqa yana bitta prompt bor, uni ham ko'rsataman. Menga ushbu rasmni kulgili 3D animatsion stilda yaratib ber. Deymizmi, demaymiz. Mana ketdi. Mana do'stlar, rasmimiz tayyor bo'ldi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, personajimiz xuddi originaldek turibdi. Kiyimlari, yuz ko'rinishi hammasi bir xil, faqat tana a'zolarini bir-ikki joylari bo'rttirib ko'rsatilgan. Bu o'sha 3D animatsion usuldagi stil shunaqa bo'ladi. Keling endi ushbu rasmni yana boshqacharoq qilib yaratib ko'ramiz. Yangi chat ochamiz va boyagi rasmni tashlab, endi bu yerga sal boshqacharoq qilib prompt yozamiz. Menga ushbu rasmni yana kulgili deymiz. Kulgili 3D animatsion karikatura stilida yaratib ber. Menga ushbu rasmni kulgili 3D animatsion karikatura stilida yaratib ber deb yozamiz. Va biroz kutamiz. Mana do'stlar, bu safargi rasmimiz ham tayyor bo'ldi. Mana, buni farqini boradigan bo'lsak, mana bu 3D render uslubida qilingandek bo'lsa, mana bu karikatura usulida yanada og'izlar yanada kattalashgan, burun kattalashgan, bo'rttirib qilingan usul hisoblanadi. Endi yana o'sha rasmni tashlaymiz va boshqa stilni test qilib ko'ramiz. Keling, o'sha promptni kopiya qilib olaylik. Bu yerda stilni o'zgartiramiz. Rasmni Disney stilida yaratib ber deymiz. Va yana bir marta chat ochamizda rasmni tashlab, bu yerga endi yana boshqa prompt yozamiz. Fortnite stilida yaratib ber deymiz. Endi kutamiz. Mana bu Disney stilida yaratib berdi bizga rasmni. Xuddi shunaqa, hamma joyi bir xil. Disney qahramonlarini ko'rgansiz, o'shalarga o'xshatib yaratib berdi.
Endi hozir mana bu yerda Fortnite stilida yaratib ko'ramiz. Mana Fortnite o'ynaydiganlar bo'lsa tushunishadi. Xuddi mana shunaqa stilda bo'ladi u yerda personajlar. Bu yerda Disney stiliga keladigan bo'lsak, yumshoq, mayin ranglar ishlatilgan, yumshoqroq qilingan. Fortnite'ga keladigan bo'lsa, bu yerda yarki, jostki rasmlar ishlatilgan, urg'u berish maqsadida bularni stilida o'shanaqa qilib farqi bor. Keling yana bitta test qilib ko'rsak, yangi chat ochamiz va bu yerdan promptni nusxa qilib olib, bu yerga tashlaymizda, menga ushbu rasmni hammamiz biladigan, hammamiz sevib o'ynagan GTA 5 poster stilida yaratib ber deymiz. Menga ushbu rasmni GTA 5 poster stilida yaratib ber. Endi kutamiz. Demak, do'stlar, ChatGPT hamma stillarni deyarli biladi. Agar bilmaydigan bo'lsa, bunga bu stilni tashlab aytishimiz kerak bo'ladi. Bu mashhur o'yinlar, mashhur kompaniyalarning stillarini hammasini biladi. Mana do'stlar, rasmimiz ham tayyor bo'lyapti. Nima deb o'ylaysizlar? O'xshadimi, yo'qmi? GTA muxlislari bo'lsa, kommentariyada yozib o'tishsin. Do'stlar, mana shunaqa stillar mana yaratib ko'rdik. Sizlarga yana boshqacha stillar kerak bo'ladigan bo'lsa, rasmlaringizni boshqacha stillarda yaratishni xohlasangiz, bizni Tornado YouTube Telegram kanaliga o'tsangiz, sizlarga 50 dan oshiq stillarni tekstoviy formatda va rasm formatda tashlab beraman. Video ostida kommentariyadan Telegramga o'tsangiz, shu yerdan skachat qilib olishingiz mumkin. Bu yerda hozir videoda har bir stilni bitta ko'rsatib o'tishni imkoni yo'q. Xo'p do'stlar, endi hozir biza oddiy stillarda yaratishlarni ko'rdik. Disney stil, Fortnite stil, GTA stillarda yaratishlarni ko'rdik. Lekin agar sizlarga yanada boshqacharoq ultra realistik 3D animatsiya qilingan versiya stillar kerak bo'ladigan bo'lsa, nima qilamiz? Hozir shuni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bu holatda siz yanada kengaytirilgan, kengroq yozilgan promptlardan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Masalan, hozir biza oldimizga bitta masala qo'ysak, bizaga giperrealistичный stilda 3D animatsiya stilida rasm kerak. Ikkinchi talabimiz tana a'zolari, ko'jalar, ya'ni tana qismlari, sochlar hammasi detalizирование, ya'ni aniq-aniq ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Uchinchi talabimiz personajlarimizning yuzlari yanada yorqinroq, aniq ko'ringan, ya'ni emotsiyalarni aniq bildiradigan tarzda bo'lishi kerak. Va to'rtinchi talabimiz ChatGPTdan barcha rasmlarimiz bir xil fonda bo'lishi kerak, splashnoy fonda bo'lishi kerak. Demak, yangi chat ochamiz va rasmimizni tashlab ushbu promptni yozamiz. Men buni rus tilidan o'zbek tiliga perevod qildim. Shuning uchun sal ozgina boshqacharoq yozilgan bo'lishi mumkin. Aslida ruscha yoki inglizcha yozish kerak. Qarang, bu rasmni 3D animatsiya belgilariga aylantir. Ultra realistik 3D animatsiya renderli bo'lsin. Silliq, siljishli teksturalar, batafsil mato va soch modellari va bir xil bo'lsin, ammo ifodali yuz xususiyatlari yo'qolmasin. Yuqori darajadagi CGI belgilar portreti uslubida toza fonda yarat deb buni yaratishga yuboramiz. Demak, mana bizani oldimizda rasmimiz paydo bo'ldi. E'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, do'stlar, mana giperrealistik uslubda yaratilgan fotosurat. Mana buni originalini qarang. Mana buni qarang. Birinchidan stilimiz multiyashniy stil, ya'ni o'sha multi qahramonlar stilida yaratilgan. Sochlarini qarang, mana chiroyli, masalan, o'sha og'zi
yanada chiroyliroq kulib turibdi, burni, boshqa emotsiyalari yorqin berilgan. Yuz sohasiga qaraydigan bo'lsak, soch, soqqollari hammasi tiniq, tolalarigacha ko'rsatilgan. Tishlari masalan, ko'zlari yaltirab turibdi, 3D render qilingandek. Mana quloqlariga qaraydigan bo'lsak, o'sha multik qahramonlari quloqlariga o'xshaydi. Kiyimlariga qaraydigan bo'lsak, silliq, mana xuddi blenderda render qilingandek. Orqa fonni qaraydigan bo'lsak, bir xil orqa fon. Xuddi biza aytgan 4 ta talabni bajargan holda rasm yaratilgan. Xuddi mana shunday qilib siz boshqa personajlarni ham yaratib, o'sha shortslarda, animatsiyalarda ishlatishingiz mumkin. Oldingi videolarda mana Ronaldoni shablonlarini chiqargandik, xuddi shunday uslubda ular ham yaratiladi. Ajoyib, to'g'rimi? Qarang. Do'stlar, sizlarga agar mana shunaqa stildagi rasmlarni yaratish bo'yicha promptlar kerak bo'ladigan bo'lsa, yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, videoga reaksiya bildiring, kommentariy yozing. Mana shunaqa videolar yana chiqsin desangiz, mana shu kompleksniy promptga o'xshagan boshqa promptlarni yana sizlarga taqdim qilaman. Boshqa stillar yana bundan-da chiroyli stillarda yaratish imkoni bor. Buning uchun bizni Telegram kanaliga obuna bo'lib, bizni kuzatib boring. YouTube kanaliga chiqmagan ma'lumotlar Telegram kanaliga joylanib boriladi. Xayr, salomat bo'ling.